oxirgi masala bu darsimizda bid'atni hukmi. Xo'p, bid'at hukmi nima? Deilsa, bid'at harom bo'lgan amal hisoblanadi. Muharram shariatda harom bo'lgan, qat'iy harom qilingan amallardan hisoblanadi. Bid'atni makruh bo'lgani yo'q. Shuni yaxshi bilib olaylik. Bid'at modomiki amal bid'atmi, makruh bo'lmaydi hech qachon. Har qanday bid'at harom. Undan boshqa hukmi yo'q. Xo'p, endi bid'atni turiga qarab, bu haromlik gunoh kabira bo'lishi mumkin va nima bo'lishi mumkin? Dindan chiqarib yuboradigan bid'at bo'lishi mumkin, lekin nimaga tushmaydi? Haromlikdan pastga tushmaydi. Yuqoriga chiqishi mumkin. Gunoh kabira bo'lishi mumkin. Bid'at nima bo'lishi mumkin? Haromlikdan gunoh kabiraga, gunoh kabiralikdan ba'zi bid'atlar dindan chiqarib yuborishi mumkin. Lekin bid'at makruh bo'lmaydi. Shunchaki makruh. Qilsang, qilmaganing yaxshi yo'q, qilsang nima gunohkor bo'lmaysan deydigan bid'at yo'q, makruh bid'at yo'q. Endi vojib bo'lgan bid'at u yoqda tursin. Mustahab bo'lgan bid'atlar u yoqda tursin. Bu lug'aviy ma'noda bor dedik, lekin shariatda vojib bo'lgan bid'at yo'q. Ya'ni hatto makruh bo'lgan bid'at yo'q deymiz. Har qanday bid'at harom. Xo'p, bunga dalil nima? Bunga dalil hadisdan, ijmodan, olimlarning so'zidan dalil naql qilamiz. Hadisdan dalil Imom Muslim rivoyat qilgan hadis. Bu hali hadislarni inshaalloh kengroq aytamiz. Bizga hozir kerak yeri Nabiy sallallohu alayhi vasallam nima dedilar? Khayrul hadis fa inna khayrul hadis kitobulloh. Xutba qilganlarda doim mana shu so'zni takrorlardilar. Eng yaxshi so'z Allohning kitobi. Va khayrul hadi hadi Muhammad. Eng yaxshi yo'l Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tutgan yo'llari. Va sharrul umuri muhdathatuha. Ishlarning eng yomoni nima deyildi? Yangi paydo qilingani va kullu bid'atin dalalah. Har qanday bid'at zalolat dedi. Zalolat deb sifatlangandan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sifatlagan amalni bu makruh ekan deya olmaymiz. Tushunarligan, demak, har qanday bid'at nima ekan deymiz, harom ekanligiga mana shu hadis dalil bo'ladi. Endi sahobalarning so'zidan dalil Imom Bayhaqi Madkhal ila ilmi sunan kitobida aytadilarki, Ali ibn Umar, Ibn Umar radhiyallohu anhu da naql qiladilar, aytgan ekanlarki, kullu bid'atin dalalah va in ra'aha an-nas hasana. Har qanday bid'at zalolatdir. Agar ki odamlar uni yaxshi deb sanasa ham. Bid'a va in ra'aha an-nas hasana dedi. Demak, bid'at hasana bor ekan, demak, Ibn Umar radhiyallohu anhu dedilar, odamlar uni yaxshi deb atasa ham, bilingki, har qanday bid'at nima deyapti? Zalolat deyapti. Bu nimaga dalil? Bid'atni yaxshi yomoni bo'lmaydi. Bid'atni hammasi yomon, harom hisoblanadi. Chunki bid'atni haqiqatini bildik biz. Allohning shariatini o'zgartirish deyapmiz. Allohning qonunini o'zgartirish bu oson ish emas bu. Shunchaki makruh ish bo'lmaydi bu. Allohning shariatini o'zgartirilyaptimi yo olib tashlab, yo kamaytirib, yo o'zgartiryaptimi bu endi haromdan boshqa narsa emas, harom bo'ladi. Xo'p, endi ijmodan ijmo naql qilamiz. 3-chidan Shayxul Islom rahimahulloh Iqtidol Siratul Mustaqim kitobida aytadilarki, mas'ala anna kulla bid'atin fid din dalalatun muharrama. Dindagi har qanday bid'at zalolat va harom. Hada mimma ajma alayhi as-sahaba va as-salafus solih. Bunga sahobalar va salaf solihlar ijmo qilishgan deyapti. Demak, ijmo bor bu masalada. Har qanday bid'at harom ekanligiga.